bugungi kun tomoshabinining asosiy talablaridan biri sevimli yulduzlarining jonli ijrodagi kuylash mahoratiga ega bo'lishi yillar davomida fonogramma orqali ijroga o'rganib qolgan san'atkorlar bugun jonli ijroda kuylashga o'tishmoqda bu nafaqat zamon balki muxlislar talabi uzoq yillardan buyon faqat jonli ijroda kuylab kelayotganlar esa har doim elda aziz va hurmatga ega ana shunday san'atkorlardan biri o'zbekiston xalq artisti yulduz usmonova yaqinda o'zining yakkaxon konsert dasturini namoyish etish uchun tayyorgarlik ko'rmoqda konsertga hozirlik jarayonlarini esa biz ham kuzatdik hozir shu haqda. Bir yildan ziyod vaqt davomida muhlislar e'tiborida bo'lish xalqning yuragiga yetib boradigan karonalarni yaratish hamda kan ijodkorlarga nasib etadigan vaqt sanaladi loyiq san'atkorlardi xonanda fevral oyida o'zining o'n uch kunlik jonli ijrodagi kakkaxon konsert tayyorgarlik ishlari avjida biz esa jarayonlarni davom etamiz tinib tinchimas ijodkor bu yilgi konsert dasturida muxlislar uchun qator yangiliklarni hozirlagan ikkita blok yangi qo'shiqlardan iborat uchinchi blok retroga bag'ishladik yulduz usmonova kuylagan taronalar vaqt o'tsa-da o'z qadr qimmatini yo'qotgan emas ijodkor qo'shiqlarni qay tartibda tanlaydi ularning shlagerga aylanishining siri nimada albatta avvalambor omad bo'lsa kerak lekin bir narsani ham unutmanglarda men nechta yosh kompozitorlarga yo'l berib birga ishlayapman e'tibor qilyapsizlarmi agar men bitta o'zim meni yozgan qo'shiqlarim u og'ir judayam anaqa lekin butun konsertni bundan iborat <laughs> qila qilolmayman yoshlarga yo'l berish uchun yozinglar deyman yozadi yaxshi pulini to'lab roziligini olib birga ishlab ham mandan prakтикa oladi ham haligi qo'shiqni ijro etamiz ular ham asosan mani qo'shiqlarimdan ilhomlanadi ko'pi yulduz usmonovaning konsertlarida raqslar borasida alohida yondashuv yaqqol seziladi balki bunda xonandaning yaxshigina xoreograf ekanligining ham ta'siri bordir bu yilgi konsert dasturida yangi qiyofalarni kashf etishni maqsad qilgan xonanda raqqosalar uchun kasting ham e'lon qildi ammo bu jarayon oson bo'lmayotganini alohida urg'uladi o'shaning uchun man hozir uh, e'lon qildim kasting e'lon qildik uh, telegramda videolarni o'zimiz ko'ryapmiz keragini tanlab olib undan keyin chaqirib manatga, undan keyin boshqatdan bir sizlarga ham ko'rsatamiz qachondir qaytandir boshlash kerak bu yilgi konsertda asosiy e'tibor <laughs> yangi taronalarga qaratilgan jiddiy mavzularga murojaat qilingan yosh oilalarning mustahkam bo'lishini chin dildan xohlaydigan xonanda yangi taronasi orqali sabr va shukr qilishga undaydi darvoqe xonanda bir ming to'qqiz yuz sakson yettinchi yilda qoqinaman ashulasi bilan katta sahnaga chiqqani ko'pchilikka ma'lum qoqnamani qoqnaman tosh ko'chada bu yilgi konsertda bu tarona yangi talqinda taqdim etilmoqda xullas yuz marta eshitgandan ko'ra bir marta ko'rgan afzal nigora elmurodova timur ibrohimov zamon informatsion dasturi